Rad dedi, karar o'zingda dedi, xohlasang urush, xohlasang urushma dedi. Bu professional sportsmenning gapi emasdi. U yerda chiqib publikaga o'ynash kerak ularga kerak emasmi bilmadim. Bizni tashlaganlar bilan xolisi hozir ham urushaman, xolisi ertaga ham urushaman. Gapirsam gap juda ko'p. Bo'ldi, dedim. Endi hurmat qilib keldi, hurmat qilib borasiz-da endi. Mafiyatsiz nima deysiz? E'tibor qaratmay ham yaxshi qiladi bunaqa darmentlarga. Naturalni darmayapti. Bu kerak sistemalarda chunki bilgi markimni eshitdim aytaman. Boshqasiz. Ni gapirgan markimni. Xullas, chicha moddiy tomondan yordam qiluvdi, chiqib yutqizib berdim. Ichki fisq fasod bor, shu narsadan ko'payib ketyapti juda. Hamen buni urushaman. Qaysi buni urushasan, chiq deyapti. Xolasing ikkita chiq deyapti. Komentariyaga javob yo'q. Bu boshqa davlatda bayis yozyapti. O'zimiz kirag hech qachon tashlamaganmiz, biror joyda tashlab ham ketmaganmiz. Endi bizdan ancha yosh ekan, xudo xolasi. Katta o'pqalar. Unaqa bayis ham emasmi, unaqa odam ham emasmi, qani momentdan foydalanib gapiradigan. Bitta Bobur Qurbonovni ham da'vogar deyshdi, o'zi ham ismini ham shu bilmadim. To'g'rimi, noto'g'rimi? Chempionskiy poyezddan boshqa hech narsa ko'ringan yo'q ko'zimga. Da'vogarlardan hozir qaysi biri bilan jang qilishni xohlaysiz? Farqi yo'q, qaysi biri tayyor bo'lsa, mashq qiziq. Alo. Shunday sport tur vakillari borki, ularni hamma Derski, Didas qotgan, ko'cha odami deb o'ylaydi. Topdingiz, gap MMA'chilar haqida ketyapti. Aslida-chi, ular haqiqatan ham shunaqami? Bugun o'zbek MMA olamining eng nomdor vakillaridan biri hisoblangan Shohasan Mirzamatov gapiraman loyihasida mehmon bo'ladi. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q, lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz Sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Xo'p, oxirgi turnir bo'yicha bu mavzuga qaytadigan bo'lsa, bilmadim, Hamzat istamasi bo'lganmi? Uch-to'rt kun qolganda o'zi boshidan 77 ga dogovor bo'lgan ekanamizda ham 77 turishadigan edi. Tayyorgarlik qildik, boshqa qildik. Shu 3-4 kun qolganda daje 80 emas, 79 dan ham pastga tushdim tarozida. Keyin telefon qilishdi, shunaqa shu vest qila olmaydi, 80 da qilmoqchi ekan, 80 ga tashir ekan deyishdi. Keyin endi shunday turnir shunday bo'yatmay bo'lmasin deb yaxshi turnirlik uchun rozi bo'ldik 80 ga. Bu 80 ga rozi bo'ldigan 3 kilo unga o'tib berdik shundoq ham deganida. Men hech qachon 80 qilib urushmaganman, 77 qilganman. MPLda buni hamma biladi. Organizatorlar, liga egasi ham, murabbiylarimiz ham. Kerak bo'lsa masalan Mahmud bilan yaqin o'rtog'imiz. Sog'lig'imiz hammamiz zo'r. Daje o'zim 50 grammgacha tashlaganmanda. 50 gram, 50 gram shundoq tarozga chiqsam 50 gram oshiqcha ekan. Mana Mahmud bilan qanchalik yaqinmiz, 50 gramga ruxsat bermagan o'zimga. Yo'q, tashlaysan, brat, bilasan, bu professional liga. Men organizatorman. Shu ligani egasiman, u arzimagan bunaqa narsalardan hali oshiqcha gap bo'lishini xolamayman degan. Shu 50 gramni tashlaganmiz. Bu Hamzatga keladigan bo'lsa 80 dedi, taroziku. Ertalab 80 kilo 100 gram bo'ldim, lekin shunaqa edi, adashmasam taroziga chiqdim. Keyin ozgina parallelga kirib terladim, chiqdim taroziga 79 800 chiqdim. Bir 100 gram
200 gram su içemem dedim. O şapayet dozda Hamzat'ın o şaddiydi. Halat hamıyor, o yaşlıydı, o öyleydi. Halat da yükeldi, nasıl ki de o kötüleri alıp çıkıyordu. Derecede mesildi. Özüm de kendi halat bozgen olsun, ne kutuşun dedi. Tarazı'ya vardım ki, hafsan Tarazı'na uttu, 79 mi 79? Adaşmasam şuna kuttum, 79, 80'e yakın uttum da. Yarım saatten ki Hamzat tuttu arkamda. 500 gram aşıcı çıkıptı ki. Vesqlar meyman yaptı ki, murabbiyle hamas çakırdı paske. Paske çüsem, bunu bıtsam, suyumun madem çibir yaptı. Oyladım, ben ucu vesqı boptu dedi. Kim çakırıştı, şuna kadar Hamzat vesqlar meyman yaptı ki, 500 gram aşıcı çıkıptı ki, madisan oldu. Kendi vesqlar meyman yaptı. Çünkü abid geçe bir mola vakti, 4 saat vakti vardı, bir mola taşısı bulanıyor, halat dedi. O da ateye taşamazdan hani oyun kılıp, dımakılı yaptı. Hemen size bulan hani. Yani, uruşkisi yani yok o şekilde o zaman, çünüşümce. Çünkü 500 gram bugün mamam hasta taşas, taşas. Bunlar uruşçum 3 kiloya razı bol yaptı, 3 kilo ungut yaptı. Çünkü şu bir savoy kategorimiz başka bol yaptı, 77 bama yaptı da. Ama uruşçum 500 gram taşıma yaptı. 500 gram eğer onun şu boyu kereyi olsa, kızı olsa, o abizasyonu taşırdı bunlar sana. Onu ozu taşıya gitsin ben. Uruşkisi hem onu da bulma gel. Düşünüyor musun? Ki... Aldım ki geldi. Hatta yaptı ki... Bırak dedi, karar ozun da dedi, horlasın, uruş, horlasın, uruşma dedi. Bu profesyonel sparsmenin yapılmazdı. Düşünüyor musun? Daş 81 bulup çıkan diyen, kütken de... Şu yani hürmetsizlik kımasından hani vesinlik kutları var, başa kıvarma geldi, 81'den uruşardım bunu. O çünkü şuna kadar nasıl oydu ki o anı, ben size böyle halasın uruş, halasın uruş mu? Halası vesi kıladı. Çünkü misal, eğer su içmeyen bu geldi, başa kımagen bu geldi, al diyeyim misal. Ya vesinde kısın dediğim bu şey, vesi taşış gereğiydi. O şanı yakımı yaptı, çünkü yapsın. O şanı bilip durup, mesela vesi taşış, vesinde kısın dediğim bu şey. Uşan için su içi varken, ha ben uzun su içi vardım, kıynarladım, uyudu, buyudu deyip sekin bakana kıvardı. Kıvardı yanımda, şu tutuşuna kadar. Ben bundaki ne seriyozun sahiplerini bile uğraşmayayım annem. Bu arada karı çıkart durursun, uğraşırsın. Şunu bile boyumu uzatmayayım bu arada. Ama hayran ben demeye çıkıp durup, uyumayayım bile uğraşkısı gelmedi, uyuyor, uyuyor. Şu ne doğrudu, ne doğru narsa bu. Sebep bu eski olamaydı. Eğer onu çakırtırı olup bizim son. 80'e uyuyor eski sayıyor. Eğer ben kımediyorum bulsa vapşı kalıdı, nümetse buladı. O buldu ne var, ateyi vesi kımadı, o kımadı, bu kımadı da böyle nümetse buladı. Vapşı ki pişki var attı. Şimdi uğraşan adam bilmedim. Mesela, biz hoşçakalın pres konferansından kuruyoruz. Aydım, profesyonel sportmeniz, profesyonel ligada uğraşamız dedim. Bu narsaya profesyonel karış gereği de, horla kendi kımastı. Eğer eğer Hamzat uruşa diyeyim olsa, lübüye paydı, muammamaz Hamzat benim için. Çünkü onun da murabilerimiz bile hem işte, ahirge turnilerde başta hemen boyunu kurdu ya. Yak kol üstünlüğü görmedi onun için arsada. Onun grappling'i yakışı dedi, kuraşı yakışı dedi. Bizden yakışı, ondan hem yakışı kıyamız. Ne görmedim de kullanıştı böyle. İmkaniyatı bana derecede yukarıken bulundu. Karim hani, misal... Hemen cahide mesela, hemen gibi vizip taşıyım ben de hazır. Misal ne? O ne paydası var? Eğer ben siz bununla uğraşmak istiyorsam, davet ki uğraşamaz. Çık. Adı misal, köçeden alayım, başkadan alayım, doğru mu? Bilmem, pres konferansı ki, hamas içtim indi böyle mi? Ağabeyde çıkıp publika oynayış. Kereyim olayı, kereyemezsin, bilmem. Uzlarını uzları demetsem bu arada. Mesela, ne doğru halatı koyu yaptı mı? Ula da, demetsem bu arada. Yama orkazdan yaparız, çünkü başka narsamaz. Çünkü bu internet ularam ko'radi.
Haram. Urushadigan odam keladi, urushadi press konferensiya kun chiqadi. Davay men zamindagi chiqaman. Birchun men o'ndimga emas, Hamzat o'ndimga chiqadi. Qana qilib men o'ndimga chiqadi? Men ham yo'g'on qilgan bo'lsam. Tushunyapsan? Urushadigan bo'lsa, gap yo'q, urussin, kuni, joy, nima, qachon? Yuzib tashlaganlar bilan xolisi hozir ham urushaman, xolisi ertaga ham urushaman. Tayyorlik qilganman, tayyorman. Xohlagan payt urushadigan bo'lsa urushsin, rosta falonchi urushadi, pistonchi urushadi, уже nima desa ular jonga yetadi. Bu aniq gap yo'q-da, agar aniq gap bo'lsa, davay desiz. Xuddi ko'rdingiz o'zingiz oktagonda chiqib hammasi o'zining gapini gapirdi, surdi keyin. Etta bo'yingizdan so'rab ochiqsa ham bo'y qilib bera olmaydi-da, u bu qanday oktagonda tim bo'lib bo'y kuni ikkita bo'lmaydigan bo'y deb plan qilib turib qo'yib yormaydi-ku. Qayronman bular gapidan, to'g'ri so'zman. O'sha kechada Mahmud Murodov ham aytdi, o'zi bu vizaflar kechasi bo'lib ketdi, bo'ldi, yurishdilar, Amerikada bizni ko'ryapti, odamlar kulyapti dedi. O'sha kuni ko'p o'zbeklar bir-biriga vizit tashladi. Qolganlardan cho'chisa kerak edi. Men biror marta hech qaysi o'zbekka vizit ham tashlamadim. Hech qaysi ismi bilan ham aytganim yo'q, men da'vogarlardim. Da'vogarlarning xolosi. Xo'p, sentyabrda shartnoma qilgan bo'lsa, oktyabrda urushim kerak edi. Oktyabrga tayyorgarlik qildik. Bilmadim qanaqa. Sapernikim xullas oktyabrga tayyor bo'lmasdi-ku, noyabrga deb noyabrga surildi. Keyin shu bilan o'zimizni turnirlar bo'ladigan bo'lgandan keyin yo'q turnir demasdi, bu yo'q urushadigan bo'ldi. Chunki bu yo'qdagi muhimroq edi. O'shaning uchun. Nu, bu ham bo'lmadi, nasib qilmadi. O, murabbiylarimiz ko'rib chiqyapti. O'shani menchim, o'sha muzokaralar olib borishyapti. Bitta liga bilan emas, bu boshqa ligalar bilan. MPL 8 gacha. Press konferensiya kuni zashtamidingiz? Press konferensiya kuni men ham ashtdim. Qarshimda, to'g'rimda, yonimda, bu yonda turgan hamma odamni ko'rganman. Takjir Boburni ham ko'rganmayapti. Kech qoldim. Bilmadim nima kech qoldi. O'zi bilar, o'zi uchun turib yurar. Lekin hamma eshitdi meni gapni. Eshitmagan odamning o'zi yo'q. Chempionlik jangi uchun kimlar tushgan bo'lardi? Birin ketni hammasini xohlasanglar. U farq yo'q chempionlik kamari uchun umumda kimnidir tanlamayman. Shu Instagramda faollashganingiz uchun obunachilar balkim ko'paygan uchun shunga chaqirishsa kerak, reklamaga, masalan, televiziyaga. Nashot vaynlar keladigan bo'lsa, vayn qilgan bo'lsa ko'proq qanaqa vaynsan bo'ladi. Shu reklama qiladigan bir mahsulotimiz bo'lsa, o'shanda o'zimiz yaqin bolalar bilan mana shu vaynerni blogerlarni birga shu video qildi deydi. O'zimga yoqqani uchun o'zim nima desa bo'ladi. So'rashgani uchun bo'ldim, birga qilamiz deb qildi. U chunki begona bolalar emasligi uchun. No shu bir ikkita videoni qildi adashmasam, shuni tajrib shu vaynlar ham boshqa hali qilganim yo'q mana narsalar. Bu oxirgi payt, lekin faqat Instagram emas, shu sportda faolroq edik tayyorgarlikda. Instagram ham masalan o'zim yaqin ukam bor. Bir ikkita faollar bor. O'zim yurgizmagan paytda ular qarab turadi. Blogerlarga ham masalan yaxshi blogerlar bo'lsa, u nima desam bo'ladi, ko'p obunachilar ko'p, kuzatadigan odam ko'p-ku blogerlarda.
Bu yomon joyi yo'q deb o'ylayman. Ijobiy fikr bildiraman. Sababi endi haqiqatan urushib nima qilsa chiqib olib o'tdi ham oktagondan ringdami. Bayin qilmasa-da. Ijobiy qarayman sababi hozir aytgan ularni kuzatadigan odam ko'p. Bu yomon tomoni yo'q sababi sport propaganda qilish. Masalan, odamlar sportga qiziqtirish. Ularga ijobiy qarayman hammasiga. U urussa naborot yaxshi. Bugun tokan MMA'da, boksda ham, boshqasida ham. Shu. Siz Murod Xontorayev bilan juda qadrdon edinglar. U bilan ilk tanishgan kuningizni eslay olasizmi? Ha. Shu haqida. Xo'p. Rahmatli Murod akam bilan adashmasam 14 yosh bo'ldi, 13 yosh bo'ldi birinchi tanishgan. Bitta mahallada katta bo'lganmiz. Singurkida. Joylar jannatda bo'lsa rahmat edi. Gapirsam gap juda ko'p. Hozir to'g'risi boy aytganimda shu rahmatli joy jannatdan bo'lsin. Hozir o'zim bilan o'zim boraman hozir. O'zim tayyorgarligim, o'zim nima desam bo'ladi. Ungacha hozir to'rs vaqtim bo'lmayapti. Hozir o'shanda aytdim nechiga bo'linib ketganini. Balkim ko'paygandir, balkim kamaygandir. Ishim yo'q hozir bunaqa narsalar. Chunki hozir o'zim tayyorgarlik qilishim kerak. O'zimni nima dedi? O'zim yo'limni xullas o'zim trenovka ham qilib, bunaqa narsalarga to'g'risi vaqt ajratgim ham kelmayapti. O'ylab boshimni qotirdim. Xo'p, Sharxonli turnirga albatta Nursulton o'zi keldi, taklifnomalarini berdi. Keyin shunaqa yaxshi janglar bo'ladi, aka, bolalar bilan boringlar dedi. Bo'ldi, dedim. Endi hurmat qilib keldi, hurmat qilib borasiz-da, endi bizda nima desam bo'ladi. Na do'st emas, bizda dushman bo'lmasa, hurmatda kelyapti, va biz aslida hurmatga yarasha hurmat qilasiz. Keyin bordik bolalar bilan, yaxshi janglar bo'ldi. Yaxshi turnir o'tdi. Sharxonda har qanaqasiga turnir zo'r o'tadi. Qattiq nimadir ali, nima desa bo'ladi. Talabga javob bermasligi mumkin. Zo'r o'tadi. O'sha turnirning boshqalardan nima farqi bor ediki, u yerga siz qo'shtirnoq ichida, ya'ni o'sha mafiyalarning talabi bo'lib kirib borgan. Mafiyalarning talabi dedim men. Hamma o'zimiz yaqin bo'lar. Nima desam bo'ladi. Telefonlashib hammamiz birga kiramizmi deb turnirga. O'sha kiradigan bolalar hammasini biletini berdim, birga borib. Unaqa narsa sezmadim, lekin shu bitan mafiya desin, nima deysiz. Yo'q, to'g'ri kirdi, hammasini salom alayda qildi, joylashdi, bo'ylarni ko'rdi, xursand bo'ldi. Shu Sharxonda endi shunaqa turnir o'tganiga. Keyin ketdi. Ko'rgan bo'lsangizlar, o'zi yonimizda ham, yon atrofida bari xuddi mana shu biz sport turgan bolalar, ko'p sportchi bolalar edi. Bu bir noodatiy hol yoki yangilik holda bilmayman. Masalan, biz doim shunda yuramiz. Oddiy holat bu-ku, oddiy holat bu men uchun. Boshqa holat yo'q edi. Birorta tadbirlarga borsak, masalan, yaqinlarim bor, boshqasi bor. Balalashib boramiz, hech unaqa narsa sezmadim. Nimandir qo'l qoldirib qo'ydingmi degandek narsa emas, to'g'risi. Shunqanday bor, shunday kir bordi. Noodatiy hol emas deyman, demoqchiman men uchun. To'liq unaqa deb hisoblamayman, sababi aslida hozir shunaqa narsalar bo'ladi, sababi medianing tomonidan ko'tarilish uchun, tanilish uchun, unisi bunisi deb biz ko'p nimalar ko'rdik, masalan, PR qilmaydi, boshqa qilmaydi, haqiqatda yaxshi urushadigan bolalar bor-da bizda hali. Hech qanaqa PR ham qilmaydi, hech kimga vizip ham tashlamaydi.
bergani bilan chiqib urushib ketaveradigan bolalar. Mana meziyasi ham unaqa zo'r emas, boshqa emas, lekin talantli bolalar. Agar o'zimizdan ham gapiradigan bo'lsam, ko'p turdagi bola masalan, akamiz bor, Baxtiyor akam. Bagishda ishladi, Mirza Sharipov. Ravshanbek bor. Yetakchi. Nu hozir ularni nima desa bo'ladi. Shu tomonali nuqa zo'r ko'rinib ketmagan bo'lsa ham, nu rezultat qilgan bolalar. Aqlini o'zingizlar bilasizlar, tanisizlar adashmasam, Mirza Davlatovni. Mana u ham spokoyniy liboy bo'ldi, masalan, qabul qiladi liboy bilan chiqadi, urushadi, daji oshcha ham gapirmaydi. To'g'risida unga vizib demaydi, bunga vizib demaydi. Yutsa albatta aniq bilaman unaqa oshcha ham gapirmaydi. To'g'risi gapirgisi ham kelmaydi, o'zi ham aytadi. Shunaqa holatlar bo'ladi, masalan, oxirgi bo'yida urushib yutgandan keyin endi misol oladi. Nima beradi? Nima dedi? Söz beradi. Tabii ki o'zim endi xursand bo'lib ketdim YouTube nima qilganidan, to'g'risi. O'zi ham endi xursand bo'lib tabriklasam nima deya aka dedi. Karachi. Hammaga rahmat shu bo'ldi, karachi. To'g'risi mana oddiy misol endi daje brogali nimasi ham nima qilmaydi. Demoqchiman-ku dedi. Palonchiga vizib, pistonchiga vizib demaydi. Daje 3-ta 4-ta adashmasam shaxsan ular ichida o'zim ham borman, masalan, aholimizda davlat haqida gapirganda ko'rdim-da endi shu 3-ta 4-ta sportmenni, ular hammasi masalan aqlidanda birinchi raqamli deb biladi. Bu bitta sportchida yoki bitta meni gapim emas. Chunki daje bitta viloyatning bolalari emasmiz-da ular bilan. Nu aqlidan ularga masalan hurmat bilan qaraydi, hurmatli, yaqin gaplashish ham boshqasi. O'zimiz ham xuddi shu. Agar 3-4 ta o'sha viloyatning bolalariga shunaqa deb gapirayotgan bo'lsa, o'sha tushunish kerak-da u bir bo'ldi. Endi e'tibor qilmayapti yoki boshqa nima desiz, undan to'g'ri bo'lsa kerak. O shunchalikda shunchalik o'zi olib kirib qo'ydi birinchi turnirda, u yillar ketsa kerak. Bundan ortiq yana nima e'tibor kerak, bilmayman. Masalan, o'zim ham Instagramda yozib ko'p yozib qolishadi. Bizaga ham e'tibor qilinglar, u yu bu yu deb. Bitta narsani tushunish kerak-da, siz kimdir e'tiborni tortish, sizga e'tibor qilish uchun siz kimdir e'tiborni tortishingiz kerak. E'tiborni qanday tortasiz o'zingiz shu mashg'ulotlaringiz bilan, shu janglaringiz bilan, g'alabalaringiz bilan shunday odamlar e'tiborni tortishingiz mumkin. Masalan, biz ham birinchi sportga kelganmiz, mag'lubiyatdan bo'lgan, qiyinchilik ham bo'lgan, hamma narsa bo'lgan. U birovdan so'ramagan, bizga podsha qilib beringlar, yordam qilinglar, unaqa narsalar ham bo'lmagan dar. O'zingiz urushasiz, o'zingiz ko'rsatasiz, shundagina sizga e'tibor bo'lishi mumkin. Va masalan shunaqa bolalar ko'p aytadi, e'tibor qilishmayapti bizga deb. E'tiborni u o'zi qaratish kerak-da. Nima desam bo'ladi? O'zini ustida ishlab harakat qilish kerak. A siz hech narsa qilmagansiz, yana e'tibor so'rasiz, g'alati bo'lsa kerak. Men shaxsan men buni bir g'alati ham, daj noto'g'ri ham shuning. Chunki hamma narsa sizning o'zingiz qo'lingizda-da. Tirmovkangizni qiling, tayyorgarligingizni qiling, bo'yga chiqing. Bo'ymaylik. Nu bu boshqa soha bo'y, boshqa sport turi bo'ladigan bo'lsa hamda shundagina sizga e'tibor qilishi mumkin. Endi hech narsa qilmasdan Instagramda o'tirib olib, kommentariyada bunga qaraysizlar, unga qaraysizlar, bizga e'tibor qilmaysizlar deysan, noto'g'ri bo'lsa kerak. Chunki o'zi shunga shu kungacha hech narsa qilmagan, e'tibor qilsa, e'tibor qaratadigan bo'lsa, kimdir shu narsani qiladigan bo'lsa, u hammaga e'tibor qilish kerak, bilasizmi, qancha odam? Bu e'tibor qaratmay ham yaxshi qiladi unaqa darmaydilarga. To'g'risi. Natural darmaydi, bu olma pish og'zimga tushib, olma pish og'zimga tushmasa bitmaydi. Mehnat qilsa, harakat qilsa hammasida bo'ladi. Ularni hammasini xullas o'zini qo'lida. E'tibor qaratish ham, e'tiborsizlik ham hammasi.
O shunaqa savol berdingizki. Nima desam buni? Sen zo'rmisan, men zo'rmanmi deyapsiz. Tushunyapsizmi? Qaysiliga urushayotgani masalan bilasiz. Nima dedi? Refleks dedi. Xolasiz xolmasiz men javobim bitta bo'lishi mumkin. To'kim MBL deyishim mumkin xolos. Bu boshqa gapga o'tmayman dash. I tinglashtirmayman. Mana oxirgi turnirda ko'rganmiz, u ancha ligada o'sha o'sish bo'lganda. O'shaning uchun daje shu holat bo'lmaganda ham o'zim urush yurganligini aytaman men. Masalan, siz Bunyodkorda futbol o'ynaysiz, Paxtakor zo'rdamaysiz, to'g'rimi? Shu. Endi har xil promotion urushgansiz. Moddiy tarafdan eng ko'p gonorarni qaysi promotionda olasiz? MP. MPL'de. Ben Allah'a kalası. Az kaldım ya. İnşallah hareketleri hem de zor. Ahir ki boylan korup duruslar. Anca anca ilusken de. Sebabı Ramazan'da doğrusunu ettim. Hem de boylanı koruma geldim. Oldu. Birinchi adashmasam Qo'qonda turnir bo'lgan. Rahmatli Murod aka men bo'lgan. Mahmud Murodovga ham. Shunda ko'rdim Ramazonning birinchi o'yini. Ungacha taniganman Ramazonni, tanimagan emas. Ko'rdim hali harakatlari tez, chaqqon bo'ladi. O'sha Qo'qonda turnir bilan hozir oxirgi bo'lgan turnirni olsangiz, ancha farq bo'lib ketganda. Ancha o'sib ketgan. Men kak u ham O'zbekistonda endi birinchi nima desa bo'ladi, birinchi nomzodlardan bittasi deb bilaman u ham hozirgi paytda o'zini nimasida, vesida. Shu o'tadigan UFC edi. Avvalambor bitta Nursulton emas, shu musofirchi yurgan nechta sportchilarimiz bo'lsa, hammasi harakat qilyapti, hammasini tajriba imkoniyatlari ham yuqori. Va albatta Nursulton ham endi o'zi ham biladi, o'zi ham tushunadi, shu dunyoda birinchi raqamli nima desa bo'ladi, promotionda urushadi. Harakatni ham menimcha yuqori darajada qiladi, mehnatni ham, harakatni ham. Oldingi tayyorgarliklaridan ko'ra ham ko'proq hozir masalan ko'proq mehnat ham qiladi, harakat ham qiladi, chunki bu mas'uliyatni o'zi ham tushunadi. Chunki ciddi qaramasdan, ciddi tayyorgarlik qilmasdan chiqib ketadigan bo'lsa, nima desa bo'ladi? O'ziga salbiy ta'sirga, salbiy tomonga yurib qoladi o'ziga. Chunki men bu ham professionalizm masalan bunaqa holatlarda yaxshi tushunadi. Imkoniyatlari yuqori uni ham. Shohasan faqat qachondir ko'ramiz. Xudo xolasa, oldingi maytdi. Masalalarni yechishimizni bilgan bo'lar. Ya dedi, numara tüket değil. Kaşa var dedi ana. Şahsen kimin cengi? Asosan şu promotion'dan var ki, köprü musabak ot güzeldi. Yakın koşullarımız alıp geçerdi. Tacikistan'dan, Kırgızistan'dan. Asosan şuna kadar böyle, şunu yokuşak tüyler. Xo'p, ozgina urushib ketyaptimi shunday? Siz savolingizga istashni savol. Urushib ketyaptimi ular shunday? Yo. Sirk ko'rsatib ketyapti. Shunaqa. Xo'p, o'zi boy ham aytdim. Shunaqa to'g'ri nimalar bo'ladi, masalan, sportchining karyerasi shunaqa degan narsalar bo'ladi. Salali o'zini holati keng uchun aytdim-ku, darajasi past, chunki yuqoriroq bolalar bilan bo'lib qolishi mumkin. No, siz aytayotgan narsani 100% unaqa bo'lmaydi deb ayta olmayman. Sababi endi o'zingizlarni ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar, hammasi bir-birini ko'rayotgan mashinaqa temada sen bilan urushgansan. O'zimga ham ko'p yozishganda, to'g'risi. Palonchi bilan mana-qanaqa bo'y bo'ladi, aka shu bilan urushim kerak, u uyida, bu uyida. Sababsan unaqa xullas moddiy tomondan yordam qiluvdi,
chiqib yutqizib berdim. Shunga shu bola bilan urushmoqchiman, uyu buyu deb gapirgan bolalar rasa ko'p bo'lgan. Nu oldin qanday gaplashgan bo'lsalar, o'zlar shunday gaplashaverlar, chunki bunaqa demagan, ma'nalashib manam dashdim. Ras u pulini olgan bo'lsa, chiqib shunday masxarovozlikni qilib olgan bo'lsa, buni uje kavlashtirish hojati yo'qmi deyman-da. Ham o'zini ham past ko'rib, ham u bilan urushgan raqibini ham. Meja sabab gaplashib kelishgan bo'lsa, bu o'shanda yop qoldirish kerak adashmasam, yana bilmadim. Bular hammasi bir-birini olmay ko'tarib chiqyapti. Anaqa bunisi bilan qiluvdi. Bunisi bilan urushmoqchi edim, boshqa edi. I shundan shunaqa narsa ko'payapti-ki, o'zimizlar nima de? İçki, fısık fasat var ya, şu narsadan köpeyip gidiyordu cüda. Daha bir de kamin tarihi de gördüm, işte nasıl yok mu? Biz kitap bayasımız ortası da, şu ne kadar birbirine u dedi, bu dedi, tam içki mi koymaydı karıcı da yapırmak ya. Bir de kamin tarihi ahmet verip kaldım. İmin noy kelesine bilgiler yazgınmış etti kamin tarihi de. ortada bir ikide tıkılı yetkenlerdi. Yani yazışken, karıcı da yaptı. Sanlarda hemen bunu unutmayın diye. Hemen bunu unutmayın. Kaysa bunu unutmayın, çık diye. Halasının iki dikte çık diye. Kamindariye cevap yok. Ne o başka devlet de bayısı yaz yaptı. O şey kamindarın kırıp karurdum, karurdum kimde cevap yok. Yok. Yani onlar birbirine namatısa bırla. Ya da babşali birbirine şu derecede yaman görüp hareket kılışı yaptı. Anlam böyle turalasın diye yaz yaptı. Yapsın, iki tane aslanı gıcılışı dedi. Numara kılıyorken de iyi iki de ortaya tıkılıp hadi uzağına taş atıp şuna kılıyor. Toralasını hem atmetiye kalıp kamintarda yazı yaptı. Yok cevabım var. Bu şuan için bula hareketini hem çünmadan bir bakalaşan kıyım bu sekeri. Numadır yapır doğrusu. Hamasını alamadığını versin numadayım yani. Endi agar yomon nimada qabul qilishmasa, bu biz uchun yangilik narsa emas lekin. Bu yaqindan bo'lib qoldi desiz yoki boshqa bo'lib qoldi desiz. Shunday holatlar ko'rganman. To'g'risiga ko'p nimani ham tushunmayman. 2010-yil, 2009-yil Moskvada bo'lganman-da. O'sha yerda ham bordi shu narsa. Yasin Uzbekistan. Bitta joyga bordik. Prosta boshqa-boshqa viloyat, lekin birla bir-birimdan mojaro bo'lyapti. Shunda hayron qoldim. Nima hammamiz bitta joydami? Na, bir-birini podjeshka qilishdimi, bunday. Hayron qolgan mana shu paytda. Kim uje yildan-yilga o'tib, mana bo'layotgan holatlarni ko'radi misolda. Uje tushundim. Bu yangilik narsa emas degan. No, masalan, har bitta odamda o'zining komandasi bor, yaqinlari bor. Masalan, agar bitta boringki biz o'zbek sportchi bilan yoki boshqa bilan biz hayotni tomonga qarab nima qilamiz, nima deymiz. Noto'g'ri fikrlab yoki salbiy fikr bildirmaymiz. Ham yurtimiz deymiz. Davlat qo'limizdan kelsa doim qo'llab-quvvatlaganmiz. O'sha payt Moskvada yurgan Rasiyada yurgan paytimizda yonatrosim hamma bolalar biladi bizni. O'zimiz kiraga hech qachon tashlamaganmiz, biror joyda tashlab ham ketmaganmiz. Hozirgi bo'layotgan holatlarga bilmadim. Ijobiy sayt sayt yo'q haqida sababi sonlama yig'ilamiz, gaplashib turamiz. Nima deydi, perspektivni bayasda harakat qiladi. Oxirgi bo'yda ko'rdim vabshe. Vabshe gap bo'lishi mumkin emas. Hayron qoldim dash o'zim. Ishoning. Chunki nari sapernikimni juda yaxshi tanirdim. U bilan adashmasam 66 da urushganmidi o'sha payt bu bola. Chempionat merida. Jahon chempionat Lubitskiyda qatnashganmizda. U hamma sapernikini o'sha bola adashmasam dasturchi unutgan. Hammasini. Kiranın tam uruştum uruşmadım bilmiyim ben daha şimdi.
Nüşünde bala gelen sahte okuttan evdeşmesem oldura oldu bala. Özgürlüğüm boyutu kuruyen bu şeyler. Umuma imkan vermedi şu bala gelen. Umuma imkan vermedi sahte okuttan. Prosto bitti hatta bu bala. Hani özge ortakçı muştari işam organ halat. Çünkü baştan bala şu bala nimetse bala. Boğuş üslubuna hareket kıldı. Vermedi sahte yok. İ dersime nimetsem özgeli şans yani mi karıp gitkenden ki şu nasıl sal etibar kaman şekilde böyle mi? Lakin şu yak kol iki taraf da bolu sadece yok. Takış üçüncü sene olan. Bu başka yap bolu şu mümkün olmaz. Kim bilir? Azamat Muftullayev. Xo'p, Azamat Mutullayev. Endi bizdan ancha yosh ekan, xudo xolasa. Katta bo'lib qolar. Boshqa fikr bildirish ham yo'q. Sog'inish shaklidan ham bo'lsa. Janglarni sog'indim, keyin o'sha jang jarayonda masalan muxlislar tam hater peter qarish niyatlar publikada endi ba'zi chiqsiz hali boshqacha ashushayni bo'ladi odamlar. Hali yanada ham nima desa bo'ladi, odam ruhlantirib shu narsani hozirdan ham sog'indim. Chunki oxirgi marta 5-6 oy bo'lgan bo'lsa, daj undan ko'proq shekilli. O'shaning uchun tezroq janglarga qarshi sog'indim. Yok. Naka hayalim bu? Yok. Endi qara, masalan, jangga chiqadigan bo'lsan, urushadigan o'sha nimamda o'sha period deymizmi, o'sha holatdami? U ham urushgan chiqadi siz bilan. Siz ham urushgan chiqasiz. Endi nimandir o'ylab yoki boshqa qiladigan bo'lsangiz, u qarab turmaydi, siz o'ylamaydi unaqa. Chunki u ham urushgan chiqyapti, siz ham urushgan chiqyapsiz. Bu ham nimagadir tayyor bo'lib chiqyapti, siz ham nimagadir tayyor bo'lib chiqyapsiz. O'shaning uchun hayolim bitta narsa chiqqandan keyin urush kerak bo'ldi. Уже kutadigan bir holat yo'q edi. Nimadir kim nima desa bo'ladi. Raqibingiz nima qilish, nima qilmoqchiligi yoki meniki. Men prosta bitta planda chiqaman, shu urush kerak bo'ldi. Boshqa narsani o'ylamayman. O'zgarishi plus tomonlari bo'ldi, o'zgarishi minus tomonlari bo'ldi. Bu sport g'alaba va mag'lubiyat yonma-yon ketadigan narsalarda. O'shaning uchun jam unaqa faqat salbiy tomonga desam, noto'g'ri bo'ladi. Xuddi shunday mag'lubiyat bo'lganda ham nima desam bo'ladi. Yon atrofingizda yaqinlaringiz qolganlar sizlarga nima desa bo'ladi. Pazirshat qiladigan odamingiz bo'lsa, bunaqa holatda osonroq chiqib ketasiz. Agar siz yaqinlaringiz, jon atrofingiz, komandangiz sal nimaroq bo'lsa, ko'p ta'sir qiladi keyin bu narsa sizga. O'shaning uchun shu yaqin jon atrofimizni nimalar qo'llab-quvvatlashib, anchalar nima desa bo'ladi. İcabı tamamen görürüz işte. Prosto yani köprü hareket kılış gereği, mekanat kılış gereği. Bu oldu. Yani 200 faiz geçsiz hem buradan. Çünkü tergeli Toshkent'de kıldım. Murat Bilal'ımızı sildim. Ders cesur ekem. Kaysdır. Adaşmasam. Ну кайсыр каналга шу интервью берганды өзүм ам көрдүм. Шахасан даражалары жогору, имкониятты даражасы жогору, чүнки уларды ам боюна көрдүм, масалан, өзүм харакатым ям, машгулатларыңыз чүнки шу жанга өзү даярдык кыйгыздырды. Менчи ямам масада хам ой жакшы. Анча программаларыбыз өзгөрдү дейбиз, тренировкаларыбыз. У стабильный одам үстүмдө туруп иштеди шу одам. Бу мурзаг болсун, жасыр экен. U bilan revansh qachonga mo'ljallangan?
Revanş qaram o'sha bo'y tugatgandan keyin so'raganman revanshni. Hozir masalan revansh temasi keladigan bo'lsa, agar u ligaga qaytadigan bo'lsa, tajri u ham g'alabada boringki men ham g'alabada ketadigan bo'lsam bo'lishi mumkin. Xo'p, endi u ligada yo'q. Nima desa bo'ladi, ligada yo'q. Uni mo'sht qazir boshqa bo'ylar bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan turib gapirish o'zi noto'g'ri bo'ladi-da. Uni har bitta nimada podchorkut qilib revansh nima qiladigan bo'lsa, chunki kaktar nima desa bo'ladi. Unaqa bayis emasmi, unaqa odam emasmi, qani momentdan foydalanib gapiradigan. U agar ligiga qaytsa bo'ladi. O'sha boya tushuntirib o'tib ketgandi, u ham o'sha g'alaba tomonda, agar men ham g'alaba tomonda bo'ladigan bo'lsa, bizasimiz bo'ladi. Ligada bo'lsa. Hozir MPLdaman. MPLda bayisman. Hozir boshqa ligani bilmadim lekin. Chunki o'zim urushib yurgan ligam bor. Boshqa ligadan ko'ra bu ligada yaqinroqman. Chunki nimaga 4 ta jang o'tkazgan bo'lsam, 3-tasida g'alaba, 1-tasi mag'lubiyat bo'ldi. O'shaning uchun bunday imkoniyatlarim ko'proq. Ya'ni yaqinroq demoqchiman boshqa ligaga. Chunki boshqa ligaga o'tadigan bo'lsangiz, u postepenni 1-2-2 urushib borasiz chempionlik uchun. Bunda mo'sht hozir masalan bitta bo'y beradi, kim bilandir, yutsam keyingisini kamarga chiqishim mumkin. Hozir planlar shunaqa edi adashmasam. Lekin men bunaqa bitta yutgan, ikkita yutgan bayasa juda ko'p. Bitta Bobur Qurbonovni ham da'vogar deyishdi, o'zi ham men shu bilmadim, to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman, chunki Boburda ham ikkita yutgan bolalar ham bor edi. Qurbonovni ham. O'shaning uchun konkretni bilmadim. Chunki hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, masalan, bolalar ham o'zlari ham aytadi. Masalan, Grand Prix bir gaplashganimizda ham murabbiylarimiz bilan, shu Jasur akalar bilan Grand Prix haqida gaplashganmiz. Mashinaqa 8-ta bola bo'ladigan bo'lsa, chunki bitta ikkita yutgan bolalar ko'p. 8-ta Grand Prix da chiqilsiz, men chiroyli bo'lardi deb aytganimda ham Jasur aka aytgan, buni ko'rib chiqamiz, bu xalq anaqa emas degan. Ka Grand Prix o'tkazib 77-da. O'sha yerda ham ko'p bolalar gapirdi, nimaga shaxsan Bobur Qurbonov da'vogar. Liga shuni xohlagan bo'lsa, ana shuni da'vogar. Chunki bolalar ham boshqalar ham gapirdi-da, biz ham ikkita yutganmiz. Qanday biz da'vogar bo'lmaymiz? Hamzat bitta yutgan bo'lsa, qanday Hamzat da'vogar bitta bo'lgan? Bitib kamarga. Shunaqali gaplar ham ko'p bo'lgan. O'shaning uchun qaysi bir qachon tayyor bo'lsa farqi yo'q. Xolasa bugun, xolasa ertaga. Xolasi indinga. Kelajakdagi rejalarga o'tadigan bo'lsa, hozirgi paytda to'g'risi mashg'ulotlarni to'xtatgan yo'q, davom ettiryapman. Sababi nima desam bo'ladi? Har qanday jang bo'lib qoladigan bo'lsa, tayyor chiqish uchun. Shu hozirgi endi o'zimda birinchi bo'lib turgan niyatim, maqsadim shu MPLda kamari hozir. Boshqa hech narsani deyarli o'ylaganim yo'q, boshqa ligada urushdi ham, boshqasini ham. Ну, murabbiylarimiz aytdi, boshqa ligalarda ham muzokara boryapmiz. Qattan ertaroq bo'y bersa, o'sha yerda qo'yamiz. O'zimning planimda narsa, shu chempionskiy poyezddan boshqa narsa ko'rmagan yo'q o'zim. Faqat shunga harakat qilyapman hozir. Da'vogarlardan hozir qaysi biri bilan jang qilish xohlaysiz? Farqi yo'q, qaysi biri tayyor bo'lsa, boshqa qizi yo'q. Alo. O'z hayot yo'li bilan boshqalarga o'xshamaydigan Shohasan Mirzamatovning haqiqatlarini eshitdingiz. Agar qahramonimiz haqida fikringiz o'zgargan bo'lsa, Gapiraman loyihasi maqsadiga erishdi. Unutmang, har kim gapirishga haqli.